yerga deysin? Ana o'shandan keyin bilasan, charchash nimaligini. Nima? To'q. Faya kampirni yo'qotish kerak. Tushundingmi? Tata. Kim bu? Men tuman ichki ishlar bo'limidanman. Biz Zohidadan yana foydalanamiz. Rosa shart qo'yarkan-ku, bu oyimchang. Hozir ijonasi chiqib yotgandir, ha? Ha, demak sen shu uyga kelasan, o'zing yashaysan shu uyda. Ismi Parizoda. Ismi chiroyli ekan. Agar o'g'lim tirik yetim bo'lmasin desanglar, bu gapni boshqa gapirmang. Siz o'zi tushkunlikka tushib o'rganib qopsiz. Zohidaxon, o'zingizni bosib oling. Qanday qilib hozir o'zimni bosishim kerak? Kursdoshlarni ko'rdingmi? Seni qanchalik hurmat qilishadi? Ha, ko'rdim. Seni qarsaklar bilan kutib olishdi. Xursand bo'lishdi. Qani edi meni ham shunaqa kutib olishsa. Qizlarimizchi? Seni haqiqatan yaxshi ko'rishar ekan. Ayniqsa Nigina bilan Xosiyat. Hey, Rostan Ali, ularga rahmat aytdingmi? Said, hammaga rahmat dedim. Senga ham rahmat. Menga qachon ziyofat berasan? Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, bir yaxshi joy top, o'tiramiz, mazza qilib gaplashamiz, dam olamiz. Hey, o'zi yaxshilab ko'rdingmi? Eng zo'r chiqishi men qildim, shunda. Ha? Sahi, do'stim, senga katta rahmat. Sen men tufayli internet yulduziga aylanding. Said, Ali qayerda? Men uni topolmayapman. Aliyam, nima qilasan uni? Yurgandir, qayerlardadir. Meni so'ramadimu? Ali, u qizchi faqat boshiga tashvish tushganda seni o'ylaydi. U haqida unaqa dema, hech qachon. Nahot men bilan qiziqmagan bo'lsa. Ke, boshqa mavzuda gaplashaylik. Xullas, bir xurliqo bilan uchrashasan, shunaqami? Borganingda-chi? Umuman hayajonlanma. O'zing to'ringda dadil-dadil gapir. Tushundingmi? agar yoqmasa, gapni cho'zib o'tirma, xo'pmi? Aliya, men sizni sevaman. Sovchilarimni kuting, hurmat bilan Maqsud. Ismi negadir tanish. Kim edi ya bu? Apsmi g'opami, ayyo chiqdingiz-u, a? Demak, sovchilarni kutib olar ekanmiz-da. Opami, ish qilmabdi-ku. Kirlar ham shundoq turibdi. Faqat menga kerakmi? Uni ko'rgim kelyapti. Juda ham ko'rgim kelyapti. Ammo qo'ng'iroq qilishga uyalyapman. Nima deyman? Uchrashuvga chiqay dedim-am, uyat-ku, to'g'rimi? Telefon qil, ayt. Rostam, uchrashaylik dedim-am. Sog'inib ketdim degin, yuragim qafasiga sig'mayapti degin. Shunday deyman. Uyatni ham yig'ishtirib qo'yibsan. Uchrashaymi, Aliya?
judayam ko'rgim kelyapti. U qanaqadir boshqachada, suhbatini sog'indim. Obbo, telefonimga pul to'layman deb esimdan chiqib ketibdi. Bo'pti, uni buni qo'y. Qachon shundan gapir. Aliya, senga taklifnoma bermadimmi hali? To'yinga borishimni xohlamasang kerak-a. Laloga bergandirsan xoyna-xoy. Kechir Aliya, kechir. Hozir mana. Oy, to'yin keyingi haftami? Ha? Yor-yor bilan ketasanmi? Baxtli bo'ldi bolajon. Sen eng yaxshi do'stimsan. Seni yaxshi ko'raman. Ammo bir gapimni eslab qol. Sen faqat Aligerga teshing kerak. Faqat u senga munosib. Obbo, yana boshladingmi san obbar? Men Alini uzoqdan ko'rdim. Muhimi u ozodlikda yuribdi. Shundan xotirjamman. Bo'rvoy aka. Firma bor, xodimlar, ish joyim, hammasi. Lekin hisobda pul yo'q. Bir chaqing ham yo'q. Bank ham jim. Odildan darak yo'q. Shuhrat rostdan ham balo ekan. Pul o'tkazib beraman deganida darhol rozi bo'lishim kerak edi. Och ko'z mana, och ko'z. Menga uylanasan deb shart qo'ydim. Ahmoq mana. Halo. Salom, yaxshimisiz? Kim bu? Men bloger Jayronaman. Jayrona, qayoqda edingiz? Men telefon raqamingiz ham o'zgaribdi. Ular meni ustimdan yozishdi, ishimni sudga berishmoqchi. Tinchlaning, men sizga zo'r narsa yubordim. Meni eshityapsizmi? Shuhrat meni ustimdan ariza yozdi. Men bilan sudlashishini aytdi. Iltimos, menga yordam bering, nima qilishni bilmayapman. Telegramingizni ko'ring. Nimaga? Endi nima qilaman? Nima sizga? Maymun o'ynayapmanmi? Chiqib keting bu yerdan. Keting deyapman. Chiqib keting. Nima qilaman? Sharat, nima qilaman? Mablag'. Ko'rib turganingizdek, Zofida xonim qattiq jazavaga tushgan, u o'zini bilmaydigan holga kelgan. Men ushbu video bo'yicha mutaxassislar bilan gaplashdim. Ko'plab ehtimollarga ko'ra, Zofida xonim ruhiy muvozanatni yo'qotyapti. U kasal. Men bloger Jayrona voqealar rivojini kuzatib qolaman. Bu nima sehr? U kim tomonda o'zi? Tushunmayapman. Hammani oldida meni sharmanda qilmoqchimi u? Qo'ng'iroqqa javob ber. Siz oyim ta'riflagandek ekansiz.
kitoblar haqida gaplashdik. Keling endi sevgi haqida suhbat quraylik. Sevgi haqida? Mayli. Biz insonlarda barchamizda yurak bor. Usiz hech birimiz yasholmaymiz. Yurakning oziqasi mehr, shodlik, osoyishtalik, ichki uyg'unlik. Eng asosiysi esa sevgi muhabbat. Sevgan insonning yuragi boshqacha uradi. Siz sevganmisiz? Men? Ha. Bilmadim. Sevib ko'rmaganman. Sevgi bu xursandchilik, xushvaqtlik, mamnuniyat. Men sizga aytsam, sevib qolgan insonga tevarak atrof borliq o'zgacha ko'rinadi. Unutmang, Ali. Yurakni faqat ishq muhabbat bilan oziqlantira olasiz. Eng kuchli sevgi og'riq va tuzalmas kasalliklarni yengib o'tishga yordam beradi. Nazarimda bu haqda bejiz gapirmayapsiz. To'g'rimi, Parizoda? Ha. Inson hayotda mavjudligi, voyaga yetgani, yaqinlarining hayot ekanligiga hamisha shukronalik qilish kerak. Buning uchun hech qanday boylik shart emas. Mehrni atrofdagilarga ulasha olsangiz, yuragingiz hamisha baquvvat va sog'lom bo'ladi. Muhabbat rohatmi yo azobmi, Ali? Muhabbat azob. Kitoblarda o'qiganman. Chin muhabbat boshiga tushgan odam hech qachon o'zini azobga tashlamaydi. Sevgiga oshno qalblar eng avvalo o'zini va shundan keyin juftini sevadi. Axir muhabbat o'ziga aziyat yetkazish uchun berilmaydi aslida. Ko'p tengdoshlarimiz haqiqiy ishq bilan shunchaki o'zaro bog'lanish munosabatida adashadilar. Siz muhabbat mavzusida dissertatsiya yoqlasangiz bo'lar ekan. Menga gaplaringiz yoqib qoldi. Ali, sizga shaxsiy iltimosim bor edi. Agar hech kimga aytmayman deb so'z bersangiz, aytaman. So'z beraman. Siz yaxshi yigit ekansiz. Ochig'i, sizdagilar juda ham kam. Ammo afsuski, siz bilan butunlay xayrlashishimizga to'g'ri keladi. Chunki meni sevganim bor. Bilaman, jahlingiz chiqyapti. Sevgiling bo'lsa, nimaga uchrashuvga chiqyapsan deyotgandirsiz ichingizda. Bu haqda uydagilarim bilishmaydi. Bilishlarini ham xohlamayman. Chunki men sevgan yigitni ko'zlari ochiz. Mana ko'rasiz, vaqt soat keladi. Men pul to'plab uning ko'zlarini davolayman. Va biz albatta turmush quramiz. O'zingdan ketib qolmayapsanmi? Bir mayib qo'yman kerak bo'lsa. Menga manaqa qarama. Ishga chiqaman debsanmi? Men ruxsat bermasam, pishirib qo'yibdimi senga? Ey, eshityapsanmi? Senga gapiryapman. Senga! Bacağın çıkarardım o. Rahmım kelardı. Aman ne öyleyim ben. Uri. Uri, ayami. Ana yostık, öldürün. Eğer öldürüş niyetim bu gönüde,
O'shanda Asmala Sofinga jo'natib yuborgan bo'lardim. Bilib qo'ying. Men o'sha kunni hech qachon unutmayman. Unutish unutmasliging menga bir tiyin. Odobli bola bo'lib o'tiring. Nima qildi? Unashtirilganmiz-ku. Lekin hali to'yimiz bo'lmagan. Mayli. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Aytganday endi telefon ishlatsangiz ham bo'lar, aya? Yo'q, kerak emas. Och qornim, tinch qulog'im. Menga shu sokinligim yoqyapti. Ammo men kechqurunlari zerikib ketyapman. Avvallari telefonda gaplashib turardik. Endi esa siz u telefondan ham gaplashib xohlamayapsiz. Sayt aka, iltimos, kerak emas. O'zi hamma baloni boshi shu telefon bo'ladi. Nimalar deyapsiz? Telefon orqali odamlar bir-biri bilan xabarlashadi, hol-ahvol so'raydi. Qaniydi shunday bo'lsa. Aksincha, odamlar bir-biri bilan urushib, so'kishyapti. Bir-birini ustidan mag'za vaqtaryapti. Ha. Ali menga rahmat aytdi. Axir men uni qo'llab turdim-ku. Internetda nimalar deganimni siz ham ko'rdingiz, maqtadingiz. To'g'ri. Shu Alinichi. Ali yana so'rayverish yoqmaydi deb menga. Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisan? Ko'rdingizmi Nodir aka? O'zingiz bilgan o'sha uy. Lekin ta'mir talab. O'zimiz ta'mirlab olamiz. Agar Ali opam chiqib ketsalar, bu uy bizga qoladi. Sen o'zing opani chiqarib olmoqchimisan? Men bejizga aytmadim. Opamga sovchi kelyapti. Baxtini bersin. Aytganingiz kelsin. Menga baribir noqulay bo'lyapti-da. Nega Nodir aka? O'ylavermang. Siz opamni o'zingiz opingizdek ko'ring va salom. Ko'z-ko'zga tushganda betoqat bo'ladi odam. O'rganib ketasiz. Ya'ni bez bo'lib ketasiz demoqchisan-da, to'g'rimi? bo'pti. Qayoqqa? Qaytaman hozir. Ishdan javob oldim dedingiz-u? Bozorga boraman, bu narsa olaman, go'sht, kartoshka, mayda-chuyda olib kelaman hozir. Opam olib kelganlar hammasini. Yuring ko'rsataman. Opangni olib kelgani boshqa, meniki boshqa. Xo'p. Bo'pti. Mayli, o'zingiz bilasiz. Mm-hmm.
Parizodayam, Aliya ham bir teng. Hech qaysi kerak emas. Hech qaysi menga kerak emassan. Men faqat sirli qizga kerakman. Ha, labbay oyi. Nima bo'ldi o'g'lim? Uchrashdingmi? To'g'risini aytsam, menga yoqmadi Parizod. Voy! Nega endi shundoq qizi? O'ylab gapiryapsanmi, bolam? Oyi, uyda gaplasharmiz. Nimaga yoqmadi? Gapirsang-chi, bolam. Qandaydir kalon dimog'imi? Maqtanchoq ham ekan. Bidir-bidir qiladi. Voy, unaqa emas, o'g'lim. Aynan shunaqa, oyi. Kayfiyatimni buzding, bolam. Bo'pti. Ishlarim bor. Tugatib boraman. Bahrom. Yaxshi keldingmi? Yaxshimsan, rahmat. Qanaqasan? Kel o'tir. Nimalar qilyapsan, o'rtoq? Bir daqiqa. Qo'yman lekin senga. Boru, universitetda ham dars qilasan, bu yerda ham dars qilar ekansan. Dars emas, hisobotlarni qarayotgan edim. Lekin xoning juda shunday ekan, ha? Rahmat, o'zing yaxshimisan? Qaysi shamol uchirdi seni? Qisqasi, gap bunday, o'rtoq. Men senga dangalni aytaman. Xo'sh, bu gap universitetda ham gapirilgan gap. Ko'chada. Nimani? Uydagilarga nima desam ekan, ha? Meni uylantirishmoqchi. Kelinni o'zing top deyishdi. Xo'p dedim. Agar xo'p demaganimda bilasanmi, o'rtoq, o'z qarindoshlarini tiqishtirishardi-da. Keyin ana qiz bor-ku, o'shani esladim. O'shani ko'rsam ko'nglim urgan edi, boru. Xullas kalon, bilasan-ku, menimcha uni yigiti yo'q edi, shunaqami? Menga u haqda hammasini gapirib ber, o'rtoq. Sen kimni aytyapsan? Aliyani aytaman, Aliyani. Uni qayerda ko'rgan eding? Voy, universitetda ko'rgandim. Anu, semiz dugonasi bor-ku, o'shan bilan kelgan. Sharta-sharta gapirar ekan lekin, boru. Hech kim aytmadimi senga? Saytam aytmadimi? Lekin boru, rost uyaltirdi hammamizni. Kursdosh qizlar, yigitlar ham Ali qamalgan, sizlar esa qo'l qo'shtirib o'tiribsizlar dedi. Shunaqa gapirdiki, voy, hamma erga qarab qoldi. Kerakli joylarga arizalar yozinglar dedi. Shundan keyin hammamiz harakat qildik-da. Ishonasanmi? Lekin boshqa universitet talabalari oldida boru, bizani obro' ko'tarilib ketdi. Shunaqa degan. Dangala, agar sen yosh qiz desang, shu qizga uylanaman. Assalomu alaykum. O'tiring. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ha, Xudoga shukr. Toza havolarda o'tiribsizmi? Xudoga shukr. Qayerdan kelyapsiz? Bog'chadan-da. Navara qani? Nargi buvisi olib ketaman degan. Xayolimdan ko'tarilib, shuncha joyga borib kelibman avora bo'lib. Voy. Qo'shnijon, charchabsiz-da? Ha, endi qariganda keyin charchaymiz-da, qo'shnijon. Kuyovingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Kasalxonadan chiqdilarmi? Ha, chiqdi. Ancha bo'ldi. O'z yaxshimisiz? Tinchgina o'tiribsizmi? Bolalar yaxshimi? Xudoga shukr. Salomat. Xudo xolasa,
to'yga tayyorgarlik. Qoring. O'g'lim tushma g'urni. Voy, Ali bilan bir kunda uylanaman deb turibdi-de. Voy qo'shni. Ha, hazilingizdan bor bo'lsin-a. Eshitdingizmi? Voy, shunaqa narsalarni eshitmaysiz-a? Qaytib ketdi. Ko'chib ketdi. Izozami? Eri bilanmi? Bilmadim. Shu manimcha ajrashgan ov. Bir o'zi ketdi. Mayli. O'zi biladi-da. Agar kuyov bilan birga kelgan bo'lsa, yana ham yaxshi. Ha. Ich kuyov deysiz-da? To'yda qachon deyapsizlar? Xudo xohlasa. Dadasi xizmatdan qaytsin. Shartda to'yni o'tkazib yuboramiz. Kutib o'tiramizmi? Ha. Qo'shnijon, ilohim hammani to'yga yetkizsin. İlahi. To'y bo'lganga nima yetsin? Aytganlaringiz kelsin. Rahmat. Qo'shnijon. Ali, nimalar qilyapsan? Sen yaxshisan. Sen juda ham yaxshisan. Ali, gapirsang-chi, nima bo'ldi senga? Meni kechir. Yur men bilan. Qayoqqa boramiz? Ko'ngil istagan joyga. Unaqa deydigan bo'lsang, xohlagan joyingga boraman. Senga nima bo'ldi, Ali? Aliya, men seni yaxshi ko'raman. Men ham seni. Yur men bilan. Qayoqqa? Yura qolsang-chi, iltimos, ketdik. Ha? Sarvar Chokichpayevich, avzoyingiz buzuq. Shunday o'zim, zerikdim. Shuhrat aka hozir keladilar. Ha. Alini bilmadim, shoshilgancha chiqib ketdi. Voy. Zerikmay turing endi. Siz yolg'izmassiz? Undan emas. Ayrimlarni yovuzligidan zerikdim. Kim ekan o'sha yovuz? Bittasi. Shu zamon ko'tarsa ekan, shunday bo'g'izlab bo'ynini uzib tashlasang. Voy. Voy bu. Xora so'ydim deb endi odamlarni bo'g'izlamoqchimisiz? Ular shunga munosib. Shu bo'ynini qars etib. Voy voy. Hay. Undan ko'ra Zohida haqida gapiring. Nima bo'ldi unga? Zohidaga? Unga nima bo'pti? Sizdan so'rayapman, nima bo'ldi deb. Tinchlikmi? Ilohim tinchib ketgan bo'lsin. Hammamizni oborib, olib keldi. Eshitdingizmi? Anu bloger Jayrona bor-ku, uni yomonlab chiqibdi endi. Yo'g'i? Zohidani yomonlabdimi? Nima debdi? Psix debdi. To'ppa-to'g'ri aytibdi. Psix emas u. Tramboz u. Nima deysiz? Tramboz nimaligini bilasizmi o'zi? Bilmasam, anu qayerdadir o'qigandim. Sarvar aka, har holda sizning gapingiz rostga o'xshab qoldi menimcha. Qaysi gapim? Bu ishlarni ortada Odil turganmi, Dudis esizdami? Ha, o'shaning ishi bu. Yo, unichi? Shundoq buyrug'idan olib bosish kerak uni. Ha, shunaqa. Yaramas. Ketdingizmi? Mayli. Xayr. Unutormiz barchasini. Faqat menga tashlab keting osmonning bir parchasini. Buncha chiroyli she'r. She'r o'qishingizni bilmagan ekanman. She'r o'qish meni qonimda bor. O'zi shu to'r qatorini bilaman xolos, qolganini bilmayman.
Yaxshi. Mayli. Xayr. Sağ bo'ling. Ketyapsizmi? Ha, ketyapman. Sarvari Cho'kichbayevich. To'xtang yana bir marta. Bitta ayting degandim. Mayli. Cho'kichbayevich. Zohidani chetga surib tashlashim kerak. Ammo bu ayolning irodasi kuchli ekan. Osonlikcha chetga chiqadiganga o'xshamayapti. O'zi hammasini rasvo qilgan Aliya. Ammo Aliya rasvo qilmaganida Zohida Shuhratga erga tegan bo'lardi. Ayyo. Men bunga yo'l qo'ymasdim. Aslo yo'l qo'ymasdim bunga. Abonent qo'ng'irog'ingizga javob bera olmaydi. Abonent qo'ng'irog'ingizga javob bera olmaydi. Signaldan keyin. O'zim telefon qilaman, majlisdaman. Men seni bejiz tanlamadim, Sarvar. Shuhratni moliyaviy operatsiyalarni menga yuborib turishing kerak-ku sen. Haqiqiy do'st mana shunaqa bo'ladi. Xuddi mendagi shogirdga o'xshab. Ali, men senga kechqurun qo'ng'iroq qila olmadim. Telefonimni puli. Aliya, men hammasini eshitdim. Bahrom hammasini aytib berdi. Nimani? Men uchun qilgan yaxshiliklaringni. Institutga borganingni, kursdoshlarim bilan gaplashganingni. Hammasini. Hammasini bilaman, Aliya. Shunga shuncha mayli. Xuddi men tog'ni talqon qilgandek gapirasan. Meni unutgansan deb o'ylagandim. Seni nega unutishim kerak, jinni? Men shunaqa xursand bo'ldimki, senligingni bilganimda rahmat senga, Aliya. Men burchimni bajardim, xolos. Aliya, Saidni mehmon qilishim kerak endi. Nimaga? Lekin uni o'rniga seni mehmon qilaman. Ammo Said zo'r gapirgan baribir. Aliya, bilasanmi? Sen boshqachasan. Umuman boshqachasan. Qanaqa? Bir so'z bilan aytganda, yaxshisan. Rosa ertvording-ku, Ali. O'qishlaring, ishlaring yaxshimi? Gapir, menga hammasi qiziq. Juda yaxshi. Eng muhimi tarjimani tugatdim, Ali. O'. Tabriklayman. Nega vaqtliroq aytmading? Ali, telefonimni puli tugab qo'yandi, shunga senga ayta olmadim. Kompyuterdan terib chiqish qoldi, xolos. Menga qara, qayoqqa ketyapmiz? Nima bo'lishidan qat'iy nazar, senga katta rahmat. Aliya, nega men bilan bog'lanmayapti deb yurgandim. Endi mana hammasini bilganimdan keyin ko'nglim tog'day ko'tarildi. Sen uchun kimdir qayg'urishini bilsang. Ha, to'g'ri. Bizni ham sevguvchilar bordir dunyoda.
Ha. Ha, nima deysan? Qizingizga telefon qilib qo'ying. Qizimga? Nega? Ko'chib kelgandir uyga. Uy ularniki bo'lgandan keyin ko'chib keladi-da. Telefon qilishimi nima keragi bor? Ahmoq. Hali ham alami tarqamabdimi? Qanday xizmat bo'lsa men tayyorman. Ishni pishiq qilaylik. Sovchilikka opam taniydigan ayollarni yuboring. Ali to'yga boramizmi? Taklif qilsa albatta boramiz. Tushunasanmi? Har kuni nozimdan qochishga, ko'zga ko'rmaslikka harakat qilaman. O'zingni hech qachon ayblama. Hech qachon. O'zingni ayblading-mi? Boshqalar ham seni shunaqa ayblayveradi. O'zimiz uyimiz bo'lsa baribir boshqacha. Zara chiqmayman deb qancha tixirlik qildi bilasizmi? Sen chiqmayman deding? Nega endi? Tekin ziyofat bo'lsa yo'q demaymiz? Boqimanda. Aniqrog'i kelayimda, oyingizda ishim bor edi. Qanaqa masalada? Uylanish masalasida. Yaxshi niyat bu dadajonisi. Qali yo'q bola uchun dadajonisi dema. Kimdan yordam so'rashga boshim qotib qoldi. Shuning uchun oldingizga kelaverdim. Boshqa kimim bor? Bo'ldi. O'tkir! Bo'ldi. Kelib-kelib sendan qo'rqamanmi? Qo'rqmasangiz, nega uxlamayapsiz?